Qarshi davlat universitetining o'zbek filologiyasi fakulteti adabiyotshunoslik kafedrasi mudiri xonasida turgan bu qizlar ayni damda hayajonli onlarni boshdan o'tkazishmoqda. Professor Nafar Shodmonov tomonidan e'lon qilingan Yosh Navoiyxon ko'rik tanlovida Navoiyning 100 ta g'azalini dastlab ro'yxatini tuzib olgan qizlar tadbir jarayonida ularni yoddan aytib berishdi. Qo'nib ulsar uzoq bulbul, chekib gul shavqidan g'ul-g'ul, bu sarf uzoq ochilib gul angatirdin tushib shabnam. Ustozimiz shu universitetda tanlov haqida aytganlaridan so'ng menga ham shu tanlovda ishtirok etish qiziqish uyg'ondi, keyin shu tanlovga keldi. Bir oylar muqaddam umumta'lim maktablari o'quvchilari o'rtasida noodatiy tanlov xususida e'lon qilinadi. Unda Navoiyning 100 ta g'azalini yod olganlik uchun mukofot ham va'da qilinadi. Telegram kanallarida mana shu tanlov e'lon qilinganini bilib qoldik va bugun shu tanlovda g'olib bo'lgan, maktabda g'olib bo'lgan o'quvchimiz bilan bu yerda tanlovga ishtirok etish uchun tashrif buyurdik. Dilbar Mahmudova she'r va g'azallarni yodlashga ishtiyoqman. Bo'sh vaqti bo'ldi degunicha qo'liga kitob oladi. Ayniqsa Navoiy g'azallarini yod olishni xush ko'radi. Buni qarangki, bugun u Hazrat Navoiyning 100 ta g'azalini yod olishga erishdi. Biz darslarda Alisher Navoiy hayoti va ijodini o'rganganimizda ustozimiz bizlarga Alisher Navoiyning g'azal ruboiylaridan namunalar o'qib berganlar. Shundan keyin bizga ham shu g'azallarni yodlashga qiziqish uyg'ongan. Men shu yildan buyon g'azallar yodlab kelib, hozirda yodlagan g'azallarim 101 bo'ldi. Bu ko'rik tanlovda birinchi o'rinni oldim. Men bundan juda ham xursandman. Navoiy ijodini maktab yoshidanoq o'rganish, anglash albatta o'quvchining tafakkurini yuksaltiradi. Buni tanlov tashkilotchisi ham shunday izohlaydi. Alisher Navoiy ijodidan 100 ta g'azal yodlagan o'quvchini tafakkuri mutlaqo o'zgaradi. Dunyo qarashi mutlaqo o'zgaradi. Xotirasi kuchayadi. Uni nutqi o'zgaradi. Va hokazo juda ko'p o'sha komillikka sabab bo'luvchi fazilatlar vujudga keladi va rivojlanadi. Garchi ko'lami jihatdan ko'zga unchalik tashlanmaydigan ushbu tanlov aytish kerakki, o'quvchilarni adabiyotga ishtiyoqini yuksaltirishga katta hissa qo'shadi. Universitet hovlisiga ilk bor qadam qo'ygan bu qizlar uchun tanlovdan olgan taassurotlar ham bir olam bo'ldi deyish mumkin. Men bu tanlovda ishtirok etganimdan xursandman. Men 50 ta g'azal yodlab 2-chi o'rinni oldim va kelgusi yillarda bu yodlagan g'azallarimni sonini oshirmoqchiman va keyingi yillar ham kelib 1-chi o'rinni olib ketmoqchiman. Tanlov yakunida g'oliblarga Navoiy asarlari to'plami va pul mukofotlari taqdim etildi.